Assalomu alaykum Hazrati Umar obunachilari. Akalar, mana yangi navbatdagi yangi partiya qo'ziqo'chqorlarimiz keldi. Yoshlari 4 oylik akalar. Mana ikkita katta qo'chqordan boshqa mana bu 4 oylik qo'zlarimiz sotiladi. Soni 16 dona akalar. 4 ta sog'liq, 12 ta qo'chqori bor akalar. Akalar, bu qo'ylar yoqqan bo'lsa mana yeb ichishlar sinovdan o'tgan. Yoqqan bo'lsa bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar akalar. Mana qo'ylarni yeyishini ko'ryapsizlar. Bizda doim sinovdan o'tadi akalar qo'ylar. Mana qo'yni qaranglar akalar. Akalar, biz endi qo'yda har deb bo'rtirib maqtovgandan qo'yda haliga o'zi shunda ko'rganda odam tushunadi. Bir qo'ra akalar. 16 dona soni. Mana. Shunda 12 ta qo'chqor, 4 ta sovlig'i bor. Akalar, mana shu oldidagi mana ikkitasi 4 million 200 mingdan beraveramiz mana ikkita buni katta sariq bilan qorani. Mana. Bog'a mana, qog'ani. Qog'ani 4 oylik qo'zilar. Mana. Akalar, qo'ylar yoqqan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Bitta like, bitta obuna bo'lib qo'yasizlar. 94lik. Telefon nomerlarimiz 95lik 463 41 17. Mana akalar, bemalol aloqaga chiqib telefon qilib oldim desalaring baraka qilamiz akalar. Ha, toza qirg'iz qo'ylar akalar. Like bosib obuna bo'lsalaring oldindan rahmat deb aytib qo'yamiz akalar. Mana qo'ylarimiz. Mana yorrog'ida mana akalar. Akalar, manzilimiz Namangan Tepaqo'rg'on. Namangan viloyati Tepaqo'rg'on tumanida. Qo'ylar akalar. Mana realni olamiz akalar. Buni maqtab biz junini to'g'rilab, ag'ini to'g'rilash yo'q akalar. Mana. Mana akalar, bizni kuzatganlaringiz uchun oldindan rahmat.